Ayol mo'jiza. Mo'tabar ona, sevimli yor, qadrdon opa va singil. Dunyo yaratilganidan buyon muhabbat, go'zallik, nafosat bardavomligini ta'minlashga hissa qo'shayotgan muqaddas simo. Yurtimizdagi xotin-qizlarga e'tibor, g'amxo'rlik va rag'bat havas qilgulik. Buni Toshkent shahridagi ayollarning har tomonlama e'zozlanishi misolida ham ko'rish mumkin. 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan Yakkasaroy tumanida bayram tadbiri tashkil etildi va faol xotin-qizlar faxriy yorliq hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Mana shu tumandagi eng faol ayollarimizni ham yig'dik. Ularni hammalariga faxriy yorliqlar tayyorladik va mana shu faxriy yorliqlarni berib chiqdik. Ayollar e'zozlanadigan yosharish bayrami, bahor bayrami, go'zallik bayrami. Bu bayram hamma oilalarga, hamma oilalarimizga oila markaz nomidan baxt, saodat, quvonch, oilaviy xotirjamlik tilayman. Ayol bilan oila jamiyat to'kis, atrofda nur va fayz bor. Muhabbat va ezgulik barqaror. Ayyomingiz muborak bo'lsin, muhtarama onalar, munis ayollar va dilbar qizlar.